تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، bidat haqidagi olib borayotgan darslarimizda davom ettiramiz. Xo'p, bugungi darsimizning mavzusi ham shu o'tgan darsimizni davomi bo'ladi. Tarki sunnat haqida. Bu mavzuni ozgina cho'zib yuborganimizning sababi juda ham muhim, chunki bidatga yo'l ochib berayotganlarning ko'pi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tarqigan amallarni tark qilish shart emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmagan ibodatlarni qilish bidat emas deyishadi. Shuning uchun mana shuni kengroq hujjatlar bilan, dalillar bilan bayon qilishlik uchun bunga batafsilroq to'xtab o'tishni munosib deb bildik. O'tgan darslarimizda biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tark qilgan ibodatni qilish bid'at ekanligiga Qur'ondan oyatlar keltirdik, sahobalarni fahmidan nima keltirdik, dalillar keltirgan bo'ldik. Bugungi darsimizda to'rtala mazhab ulamolaridan nima keltiramiz, naqllar keltiramiz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qamagan, sahabalar qamagan ibadatını qilish bid'at deb tushungan ekanliklarga naqllar keltiramiz. Demek bu darsdan asosiy ikkita foyda bilan chiqamiz. Birinchidan, deyarli avvalgi olimlarni aksari nima deb tushunishgan? Ya'ni olimlarni aksari Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar qamagan amalni qilish bid'at deb tushunishgan ekanligini olamiz. İkinci olinadigan foydamiz shu keltirilgan misollarning orasida ko'p bid'at bo'lgan amallarga nima qila olamiz? Bid'atligini bilib olamiz. Chunki ko'p ulamolar ko'pincha uchraydi kitoblarida bir amalni bid'at demoqchi bo'lsa, bid'atligini nima bilan dalillamoqchi bo'ladi? Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar qilmagan deb dalillamoqchi bo'ladi. Mana shu jumlani qayerda uchratsangiz bilingki, demak bu nimaga dalolat qiladi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar qilmagan amalni qilish bid'at ekanligiga dalolat qiladi. Demak, shu bahonada biz nima qila olamiz? Bir qancha amallarni, bid'at bo'lgan amallarni ham bilib olamiz. Hanafiy mazhab ulamolaridan misol keltiradigan bo'lsak, to'rtala mazhab ulamolaridan keltiramiz dedik naqllarni. Shu Hanafiy mazhab, keyin Molikiy, keyin Shofiy, keyin Hanbaliy mazhab ulamolaridan naqllar keltiramiz. Hanafiy mazhab ulamolaridan birinchi naql Marg'unaniy rahimahullohni Hidoya kitobidagi naql. Aytadilarki, وَلَا يَتَنَفَّلُ فِي الْمُصَلَّى قَبْلَ صَلَاتِ الْعِيدِ. Hayit namazıdan aldın, musallada nafil namaz okulmaydı. Musalla, masjiddan tashqarida, bütün musulmanlar jamlanıp okuladigan joy. Yani dala joyda, açık joyda okulgan. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem, hayit namazını Medine'de masjid-i Nebavi'de okumasdan nima qilganlar? Tashqariroqqa chiqib, Madina tashqarisidagi ochiq joyda o'qiganlar, shuni musolla, namozxona nima? Namoz o'qiydigan joy, hayit namozi o'qiladigan joy. Mana shu yerga borgan namozxonlar to imom kelib namozni boshlaguncha nima qilmaydi? Nafil namoz o'qilmaydi. Nafil namoz o'qilmaydi, deyapti. Shu masalaga ishora qilyapti. Nimaga o'qilmaydi? Dalilni qarang. Li'anna an-nabiy sallallohu alayhi vasallam lam yaf'al zalika ma'a hirsihi ala as-salat, deyapti. Chunki nabiy sallallohu alayhi vasallam bu ishni qilmadilar namozga haris bo'lishligiga qaramasdan. Demek, hozir hayit namozida kun chiqdi, imomni kutib o'tirgan namozxonlar. Odatda takbirni ko'proq aytib, nima qilishadi? Kutib o'tirishadi. Xo'p, shu yerda kimdir aytdiki, men namoz o'qiyman, namoz o'qiganim afzal, namoz eng yaxshi amal, zikrdan ko'ra, o'sha takbir aytganimdan ko'ra namoz o'qiganim afzal deb turib 2 rakat, 4 rakat yoki 6 rakat har kim qodir bo'lguncha imom kelib namoz boshlaguncha men namoz o'qib turaman desa, to'g'ri, aslida olib qarasangiz bu yomon ish qilyaptim desangiz, yo'q, namoz o'qiyapti. Namozga harisligidan, namozga shunchalik intilganligidan, savobni umid qilganligidan shu ishni qilyapti. Lekin bu ishni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmadilar namozga haris bo'la turib. Ummatidan ko'ra harisroq bo'la turib qilmadilarmi? Demak, bu ish qilinmaydi. Bu ish qilinmaydi, deyapti. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmagan ishni, o'qimagan namozlarni kim biz o'qishimiz durust emas ekanligiga ishora qilib, Marg'unaniy rahimahulloh demak, hayitdan oldin namoz o'qilmaydi, deyaptilar. Bu yerda
Hanefi mezhep ulamalardan Ahmed Rumi rahimahullah'ın yana bir nakli kigan, lakin bu naklini keyingi derslerimizde keltirişi münasip deb bildim, uzunroq nakli eken. Maliki mezhep ulamalardan nakl keltiradigan bo'lsak, İmam Malik rahimahullah'ın mashhur sözleri. İmam Malik aytadilar ki, "Men ibtada'a fil islami bid'atan yaraha hasana." Kim İslam'da yaxshi deb, yaxshi degan gumonda bir bid'atni paydo qilsa, bid'at hasana. Bu yaxshi bid'atku deb bir bid'atni amalini paydo qilsa, faqat za'ama anna Muhammadan xona risala, Muhammad sallallohu alayhi vasallam risolatga xiyonat qildi degan narsani da'vo qilgan bo'ladi. لأن الله يقول چونك الله نما دده اليوم أكملت لكم دينكم بغن سيزلرگه دينينيزني كامل قبيردم دده الله تعالى دمك كامل بغندن كين دينگه اند قوشمچه قوشه ديگه اش نرسه قامده الله تعالى كامل قبيرده اند كمدر كليب رسول الله صلى الله عليه وسلم قمگن اشنا قسايو وقمگن نمازن اقسايو رسول الله صلى الله عليه وسلم تتمگن روزن تتا ديگن بوسه گويا كي تلب لن عيت مسلم زبان خال بلن رسول الله صلى الله عليه وسلم خيانت تايب لأكين بولده چونك گويا كي منا شو عمل دين ده بارو Alloh taolo chunki dinni komil qilib berdim dedi, lekin Rasululloh bizga yetkazmagan, risolatga xiyonat qilgan degan narsa kelib chiqadi. Chunki o'shani tagini surishtirsangiz, dalilni surishtirsangiz, qanaqa dalil olib bera olmaydi. Dalil olib bera olmaydi. Bu nima degani? Alloh taolo esa dinni komil qildim deyapti. Demak, bitta ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dinni to'liq yetkazmabdi-da. Sen esa to'liq bilib olsan degan narsa kelib chiqadi. Shuning uchun keyin so'zlarni oxirida aytadiki, bizga kerak bo'lgan yeri فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا وش يكون الدين بمجان عمل بكون كلب دين بقميد شو كندا إبادة سنة المجان عمل بكون كلب عند إبادة بقميد شو رسول الله صلى الله عليه وسلم دور ده صحابة لا دور ده قيس عمل إبادة بس كين يكون لا إبادة ولا ده أولار إبادة سنة مجان نرسان كلب سيس بيدا قلب إبادة قسيس بلينكي بو دين ما سند وش كندا دين bo'lmagan narsa bugunga kelib din bo'lib qolmaydi. Mana shu so'z nimaga ishora qilyapti? Ular tark qilgan narsani tark qilishimiz kerakligiga ishora qilinyapti shu yerda. Keyingi naql bu ham Imom Malikdan keladi. Ibn Rushd Al-Bayan va Tahsil kitobida aytadilarki, su'ila anir rajuli yatihi al-amru yuhibbuhu fayasjudu lillahi shukra. Imom Malik bir kishi haqida so'raldi. O'zi yaxshi ko'radigan bir xabarni eshitgan paytda Alloh uchun shukr qilsa, ya'ni sajdaga shukr qilsa bo'ladimi deb so'ralganda, faqala la yaf'al, yo'q bu ishni qilmasin. Nimaga qilmasin? Hujjat nima? Laysa mimma madha min amri an-nas. Uni oldingi bizdan o'tganlar bu ishni qatishmagan. Ya'ni Imom Malik atvo tobiinlardan, bu tobiinlar, sahobalar bu ishni qilishmagan deyaptilar. Demak, o'zidan oldingi odamlarni shu ishni qilmaganliklarini hujjat qilyapti bu narsani qilma deyishlikka. Imom Malik rahimahulloh. Albatta, bu masala ixtilofli masala, lekin bizga kerak yeri shu Imom Malikning olimlarning bu yerdagi tushunchasi. Xo'p. 3-chi naql Halil ibn Ishaq al-Maliki at-Tawdih kitobida Muxtasar ibn Hajibga yozgan sharhida aytadilarki, va kazalika qiraatu shay'in min al-Qur'ani 'indahu degan matn keladi. Ya'ni o'lim to'shagida yotgan kishini huzurida Qur'on oyatlaridan qisman o'qib qo'yish mustahab degan matn keladi fiqhiy nimada? Fiqh kitobida. Mana shuni sharhlab, ya'ni bu ham mustahab. Bu Ibn Habibning so'zi mustahab ekanligi Maliki mazhab ulamolaridan Ibn Habibning so'zi dedilar. Keyin sharhda aytadilarki, إنما كره مالك ذلك استنانا والكراهة لمالك في رواية أشهب لكن أشهب من رواية كرة إمام مالك بنو مكروه دب بلغان ولم تشاك ديات كان آدم من نزد دا ياسين سورة وقل ميد يوكي قرآن وقل ميد دب بنو مكروه دب بلغان ومكروه دب بلشيك هجات نما إمام مالك هجات نما واحتج على ذلك بأن عمل السلف اتصل على ترك ذلك چونك سلف لارن حماسة شبيت كجبو عمال قمي كلشكان ya'ni o'layotgan odamni boshida Qur'on o'qishmagan. Demak, Qur'on o'qilmaydi. Qilmaganliklarini, shu o'qishmaganliklarini hujjat qilgan Imom Malik rahimahulloh. Keyin so'zining davomida aytadilarki, "Va fi haml ibn Habib nazar." Ibn Habib mustahab dedilar Qur'on o'qishni. Yo'q, bunga biz kelishmaymiz, deyapdi. Keyin so'zining davomida, "Va ma haddahu shar'u waqafna 'indahu." Shariat qayerda bizga to'xta degan bo'lsa, chegaralab bergan bo'lsa, o'sha joyda to'xtaymiz. "Va ma atlaqahu" و
ولم يخصه بسبب أطلقناه شريعة مزنما نرسان مطلق تارز دا تشكلم أسنا كيغان بوسا بزام تشكلميمس وما تركه السلف تركناه بزغ كيغان بوغان يري صرف لار ترق أمان بزام ترقلمس وإن كان أصله مشهودا له بالمشروعية أغير كشو أمان أصل دليل بار بوسهم كهذه القراءة من أشنب أخشاش يعني هذا القرآن أخش فزيلة عقدة دليل اليوم جدا هم كب كم برحرف أخص حرب التحرف كب أن تصواب بير الله ديجان حديث لار كب يعني القرآن أخي جان آدم جب ترغب قلن جان حديث لار جدا هم كب القرآن أخش كترغب قلن جان حديث لار لكن أين علم تشاك دا يات كان أولي دي كان كشنا باشي كيلب شنو آل دا أخش لكي أخش نمال كيما جان قال كيما جان شنو بس تشكلب قويب وانا بو يرد أخش مستحدب أي تاميمس دي أبتلار وما تركه السلف تركناه سلف لار ترقق أعمالنا بس هم ترق لامز ديابتلار وإذا بو اختلاف لي مسألة اقرأوا ياسين على موتاكم أولك لار إنجزجا ياسين سورة سن أقي لار ديجا معنا ده حديث رواة قلنا ده بو حديث زايف ما حسن ما أولا مالا ناز ده اختلاف بور زايف تبلغان لار أمال قلش ما جان بونا مكروه تبلش هذا صحيح يوكي حسن ديجان أولا مالا أقصى بلده أقش مستحب ديش كان ونيام اقرأوا موتاكم على موتاكم ياسين أولك درجة يوصلن أقيل أردجان حديثنا أولجان نان كين قبر أستدامس شو أولم تمشي كده يات كان ده أولش ده عالم أقيل أرد تفسر قلش كان بالتالي موت أوكي أولك لارينجز جد كان أولي دي كين كش لرجع شو لارن عالد ده يوصلن سورة سن أقيل أردجان معنا ده حديث كجان إن كم در شو حديثنا وحسن حديث حجت كهريد بعمل قصة إنكار قميمس إنكار قميمس لكن بزگ کلی بگن یورم من ابو یاردا حاضر عالم لان چون چسته سلف لار ترخی گن نرسن بز ترخ کلش مس کریم شوند قمد لار کو دب هم حدیث زایف دب بلگن و سلف لار بویش نقمد کو دب بنا قماس لکلی دب بلیابد اند کم بنا حسن دسه بود حجت دلیل بگن لیگو چون کلی بگن بولاد بگن اینکار قلم میده اینکار قلم میده کی اینگ تورتنش نقل ابن العربي بيان مالكي مصاب علماء الأردن عارضة الأحوذي كتاب ديت الدركي التنفل في المصلى لو كان مفعولا لكان منقولا أجر مصلى دا حيث نماز تشخل جاندا نماز أخش باربو جاندا إيدي نفل نماز أخش باربو جاندا إيدي لكان منقولا بزغا نقل قلن جان بولارد دمك بزغا نقل قلن مادم دمك نماز أخل ما جاندا جانا وإنما رأى من رأى جواز الصلاة لأنه وقت مطلق الصلاة شو حيث نمازنا كتب وترجم آدم لرام نماز أقصى بولادة ديجان عالم لر، شو كنماز بقول ديجان وقت كو، نيجا بنا ما نكلامه أز، نيجا بنا بنا كاي ترامز ديش هذا، وإنما تركه ومن تركه يوك أقول ميدا حيث كتش كان آدم طا إمام خطبة كتش كن شيء كنماز بشر كن شيء نماز أقول ميدا ديجان لر نما أشين نماز أقول ميدا ديش هذا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله، شو كنبي صلى الله عليه وسلم بيشت قمادلر، ومن اقتدى فقد اهتدى كم إرجس رسول الله ك. هداية تبوبت هداية نطبت ديابت يقول رسول الله كيرجع شوف شنو قمة جاني أخش ديابت بيش إنش نقل وإن شريسي رحمه الله معيار المعرب كتاب ده أبو عبد الله محمد بن حفارنين كويدا جسوزنا نقل قل هذا أتكلم كان لركي وليلة المولد لم يكن السلف وهم الصحابة والتابعون لهم يجتمعون للعبادة مولد كيتشاس سلف صالحلار يعني صحابة لار طابئين لار إبادة مقصد تيغلش مستة والخير كله في اتباع السلف الصالح الذين اختارهم الله هما يخشلك شو سلف صالحلار إرجش تديبت فما فعلناه شو لار قجع إشنا قلامز وما تركوه تركناه شو لار ترقج أعمالنا ترق قلامز ديبت لار دمك مولتنا حاضر بدأت كان ليجا نما لذلك ليبت شو نقلم مسلي كري ليجا شو كصحابة لار طابئين لب إشنا قمص لار ديجان نرسانا دلل قليبت كينج نقل أحمد بن القاسم المالكي رحمه الله يتوزيت مساكد نشيل اتكان عالم لردان بيش وقت نماز دان كين جماعي ترزة دعا قلش مسألة سنة ذكر قلب ايتاد لركي الذي عندي في المسألة ما عند أهل العلم في ذلك بو مسألة داقي مين فكرم شوك أهل العلم لرداقي بار سوزنا ايتمان ديابت من أن ذلك بدعة قبيحة بو أمل خنوك بر بدعة ديابت نماز دان كين جماعة يترزد دعا قلش بو بدعة ديابت ولو لم يتقى منها يكي يتقي منها إلا هذا الواقع من أن من ترك ذلك يرى أنه أتى منكرا وينهى عنه ديابت بنو بدعة ليغا نما كفاية قلادة
Bunun bid'atligiga shu amalni tark qilgan odam munkar ishni qilyapti deb qaytariladi. Haqiqatda o'zi namozdan keyin duo qilmay chiqib keting. Xuddi harom ish qilyapgandek yoki farz amalni tark qilib chiqib ketayotgandek qarayapti jamoat sizga. To'g'rimi? Ya'ni go'yoki shu amal namozdagi bor bo'lgan sunnat yoki vojib amal u shuni tark qilib chiqib ketyapsiz. Shunday qarashadi. Ya'ni shu amal duoni jamoaviy tarzda duo qilayotganlar qilmayotgan odamga bu munkar ish qilyapti, gunoh ish qilyapti deb qaraydi go'yoki. وذلك علامة الساعة أن يصير المعروف منكرا والمنكر معروفا يبت وقيامة علامات لردن يبت معروف بغان نرسى منكر جايلان قول يبت ومنكر اسم معروف جايلان قول يبت أصل ده شو دواق ما يتشكتش لك شو يحش لك ده شو منكر سنة موافق شو يده شو أمال منكر دبل يبت أوزلار قليا كان منكر إش نيسا معروف دبل يبت يحش إش دبل يبت وين قيامة علامات لردن يبت وقد أخرج مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها إمام مسلم sahihlarda Oysha onamizdan quyidagi hadisda rivoyat qilgan anna rasululloh sollallohu alayhi vasallam kana idha sallama lam yaqud illa miqdara ma yaqul allohumma anta assalom va minka assalom nabiy sollallohu alayhi vasallam namoz o'qib bo'lganlaridan keyin namoz o'qigan joylarida faqatgina allohumma anta assalom va minka assalom degan o'sha zikrni oxirga aytguncha bo'lgan miqdorda o'tirardilar xolos undan oshiqcha o'tirmaslar degan hadislar kelgan deyapti unda bu yerda zikr qilinmayapti jamoat bo'lib duo qilardilar degan narsa ولو كان حسنا لفعله النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه انا مش بزگه كيريگيري اگر شو عمل يخشى عمل بوغانده ايدي رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابلار قيغان بولاردلار ديمك اولار قماسليغي بيز قماسليمز كيري ديگان نرسه كيب چيقادي ولم ينقل ذلك احد من العلماء مع تواطؤهم على نقل جميع اموره حتى هل كان ينصرف من الصلاه على اليمين او على اليسار علماءلار Birortasi naql qilmaganki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 5 vaqt namozdan keyin sahobalar bilan birga nima qilib, sahobalarga yuzlanib, jamoaviy tarzda duo qilardilar degan narsani biror bir olim naql qilmagan buni. Vaholanki, sahobalarning hammasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam barcha ishlarini qoldirmay bizga naql qilishga ular ittifoq qilishgan edi. Hamma amallarni naql qilgan sahobalar shu amal naql qilmadi-ku, naql qilmasligi demak haqiqatda shu amal qilmaganliklarini belgisi hatto nabiy sallallohu alayhi vasallam namozni bitirganlardan keyin o'ng taraf bilan o'girib qararmidi jamoatga yoki chap taraf bilan o'girilib qaraganlarmi shugacha naql ya'ni shu amalgacha naql qilishgan endi jamoaviy tarzda duo qilingan bo'lganda albatta naql qilinardi odamki naql qilinmadimi ular qilmagan ishni qilishlik bu endi yaxshilik emas bu bid'at bo'ladi deb naql qilyaptilar demak bu jamoaviy tarzda bid'at bo'lishligini yaqindagi chiqqan saudiy olimlar emas o'sha 778-yilda o'tgan olimlarni o'zi ham buni bayon qilgan bu narsa bidat ekanligini bu kishining so'zini Ansharisi rahmatulloh Mi'yarul Ma'rif kitobida naql qilgan endi shofiy mazhab ulamolaridan ba'zi naqllar keltiramiz imom shofiy rahmatulloh aytgan ekanlarki muaviya radhiyallohu anhuning asarini keltirdik abdulloh ibn abbos radhiyallohu anhu bilan birga o'tgan darslarda keltirdik abdulloh ibn abbos radhiyallohu anhu bilan birga tavaf qilayotgan paytda to'rttala burchakni hammasini silaydilar abdulloh ibn abbos radhiyallohu anhu bu narsadan qaytargan paytlarida bu baytullohdan biror bir narsa tark qilinmaydi-ku degan edi shu so'zga imom shofiy javob berib aytgan ekanlarki to'g'ri biz kabadan biror bir narsani tark qilmaymiz tark qilmaganimiz uchun ham tavaf qilyapmiz atrofida qanday tark qilamiz ونحن نطوف به ولكننا نتبع السنة فعلا وتركا لكن بز رسول الله نين سنتك قيان إشنا قلش تر قيان إشنا تر قلش بلا إرقش عمز ديد لر دمك رسول الله صلى الله عليه وسلم اكتبر شاكنا اشلا دم اشلا يمز اكتبر شاكنا اشلا ما دم اشلا ميمز قيان نقلامز قما قيان نقميمز جواب شو ديبت بو بيت الله نيو كي كعبانه بر طرفانه afzal deb bilib bir tarafini afzalmas deb bilish bobidan emas shu rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima qilgan bo'lsa qilib qilmagandan tiyilish bobidan degan ekanlar imom shofiy buni qostallani rahmatulloh irshodu sari kitobida naql qilgan imom shofiydan keyingi naql ibn jamaa rahmatulloh hidoyatus salik kitobida aytadilarki adda ba'dul ulama min al bid'a al inhina lil qabr al muqaddas 'inda at taslim hojlar umraga borganda hajga borganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qabrini ziyorat qilish bor narsa. Qabrini ziyorat qilinadi, salom beriladi. Shu salom bergan paytda qabrga egilib salom berishni bid'at sanashgan deyapdi. Qabr sohibiga egilib turib salom berishni bid'at sanashgan. Yazunnu man la ilma lahu annahu min shi'ari at-ta'zim.
Lekin ilmi yo'q ayrim kimsalar, yo'q bu ulug'lash shiori-ku, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ulug'laganidan shu egilyapti-ku deyishi mumkin. Va aqbah minhu taqbirul ardi lil qabri. Undan ham xunukrog'i yerga yotib o'sha qabrni tuprog'ini o'pish. Yoki qabrni o'pish, yotib olib turib masalan qabrni o'pish. Mana bu undan ham ko'ra xunukroq bid'at deyapti. Keyin e'tibor bering, bid'atligiga nimani hujjat qilyapti? Lam yaf'aluhu salafus solih deyapti. Salaf solihlar bu ishni qilishmagan. Bizdan ko'ra, siz bilan bizdan ko'ra Rasulullohni ko'proq sahobalar hurmat qilishardi. Siz bilan bizdan ko'ra ko'proq ulug'lashardi o'sha zotlar. Faqat ziyorat qilgan paytda assalomu alaykum ya Rasululloh deb turib salom berib o'tib ketishardi. Ular egilib yoki o'sha qabrni oldida turib duo qilishlari, ya'ni qabrga yuzlanib duo qilishlari kelmagan yoki qabrni o'pishlari, silashlari bu narsalardan birortasi kelmagan. Demak, salaf solihlar bu ishlarni qilmagan. Al khayru kulluhu fi ittiba'ihim. Hamma yaxshilik o'shalarga ergashishda. Shuloq qilgan amalni qilib qilmaganini qilmaslikda. Dedilar. Xo'p. Keyingi naql Ibn Kathir rahimahullohdan kelgan naql bu ham Shofiy mazhab ulamolaridan. Ibn Kathir o'zini tafsirida aytadilarki, "Va amma ahli sunnati val jamoati fa yaqulun." Ahli sunna val jamoa ulamolari nima deyshadi? "Fi kulli fi'lin aw qawlin lam yathbut 'ala as-sahaba huwa bid'ah." Sahobalardan sobit bo'lmagan, naql qilinmagan har qanday so'z, har qanday fe'l bid'at deb bilishadi deydi. E'tibor bering, demak sahobalardan kelmadimi? Qilayotgan amalingiz, ibodatingiz uni nima ahli sunna nima deb biladi? Bu amalni bid'at deb biladi. Li'annahu law kana khayran, chunki siz qilayotgan amal yaxshilik bo'lganda edi, la sabakuna ilayhi, ular bizdan oldin o'sha narsaga ko'proq shoshilgan bo'lardi. لأنهم لم يتركوا خصلة من خصال الخير إلا وقد بادروا إليها چونكي صحابلار تابعينلار برار بر يخش خصلاتنا ترق مستان همس نقلشك ولا شاشلگان هما يخش عمال نقلشك حركات قلشگان سيز قليك عمال هم يخشلق بوغن ده ولا قيان بولار ده ولار قما دمه دمك بو عمالي زي يخشلق ده بخصاب لمي عمر رضي الله عنه اتكند أسلامزا اتكندك والله خير و يخشلق ده بترب قلور مي ولار قما دمه سيز قمي هش قطعان يخشلق بومي دين دو Hamma yaxshilikka ular bizdan ko'ra oldinda bo'lishgan o'sha sahobalar. Ular qilmadimi? Demak, biz ham qilmasligimiz kerak deyapti. Subki rahmahulloh ham o'zining fatava kitobida bo'lib ketgan sufilarni qiladigan bir amali haqida so'ralgan paytda savol uzun kelganida buni o'qib o'tirmayman. Bizga kerak yeri javobda nima dedilar? Alhamdulillah, hadihi bid'ah. Bu so'ralgan savoldagi amal bu bid'at dedi. La yashku fi ahadun va la yartab, hech kim bunda shubha qilmaydi. Va yakfi annaha lam tu'raf fi zamanin nabiy sallallohu alayhi vasallam va la fi zamani ashabi ولا أن أحد من علماء السلف أن بدأت ليه جنما كفاية قلده رسول الله صلى الله عليه وسلم دور دهم صحابة لا دور دهم سلف صالح لردن وجن علماء لر دور دهم بو إيش قلم مجان قلم مجان إيش نخلش ليك إن بعيدا خلش ليك وبدأت كان ليه كفاية دي أبتلر إن حنبلي مصاب علماء لردن مصلى كيل ترامز ابن قدامة رحمه الله تدلر كي مغني كتاب ده والشهيد إذا مات في موضعه لم يغسل ولم يصلى عليه شهيد أجار أوزنه Yani fi mawdi'ihi degan o'sha ma'raka bo'lgan joyda vafot etsa g'usl qildirilmaydi, namoz o'qilmaydi, janoza namoz o'qilmaydi deyapti. Nima uchun jang qilingan maydonda dedi? Chunki jang paytida yarador bo'lib, keyin jang maydonidan ko'chirilib, masalan, uyga qaytgandan keyin vafot etsa, shu jarohat asaridan vafot etsa janoza o'qiladi deyshadi. Ammo ma'rakaning o'zida shu ma'raka bo'lgan joyda vafot etganlar nima qilinmaydi, usul qildirilmaydi, janoza o'qilmaydi deyapti. Bu aksar ulamolarning so'zi deyishgan. Ba'zi ulamolar esa shahid odam usul qildiriladi deyishgan. Deb ba'zi ulamolardan nima qiladi? Naql qiladi. Keyin so'zining oxirida aytadilarki, "Val iqtida'u bin nabiy sallallohu alayhi vasallam ashabihi fi tarki g'uslihim aula." Nabiy sallallohu alayhi vasallam va sahobalarga ergash afzalroq bo'ladi. Nima narsada? Ularni yuvishni tark qilishda. Ya'ni yuvilmaydi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuvmaganlar, sahobalar yuvmaganlar, demak, shahid bo'lganlarni yuvdirmasdan, usul qildirilmasdan shunday ko'ngan afzal, chunki shularga ergashish bo'ladi, deyaptilar. Xo'p, keyingi naql Shayx al-Islom rahimahulloh Mavlid haqida. Mavlid haqida aytadilarki, "Fa inna hada lam yaf'alhu as-salaf." Salaf solihlar bu ishni qilmagan. ma'a qiyam al-muqtadi lahu adam al-mani' sabaholan sababi bor edi. Ya'ni hozir nima sababdan mavlid xonlik qilyapsiz desa. Mavlid o'qiyotganlarga aytsangiz, yo shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'proq hurmat qilganimizdan biz munkar ish qilmayapmiz-ku, shunchaki Rasulullohning siyratlarini olib kelib, hayotlarini olib kelib bir ibrat olamiz va hokazo shunga o'xshagan so'zlarni aytishadi.
خب من شو سبب لر سید اون دیکن من شو سبب لر رسول الله صلی الله علیه و سلم دوره ده هم بار میده صحابه لر دوره ده تابین لر دوره ده اشول لر هم رسول الله صلی الله علیه و سلم حرمت خیان ولار هم رسول الله صلی الله علیه و سلم سیرت لرنه ذکر قلش بلن نمی قلش که احتیاج بارد ولار نیم لکن شوند هم ولار قلش مادم دیگه بو یحشلی کمیده یعنی بو عمل یحشلی کمیده چون ابن تیمیه ایت بود لر که اش سبب اش پیت بارده هیچ کانکه ولان تو بندن تو سادگی مانی لکیو گذاش و اشتقمی لرده qilishdan to'xtadigan monelik yo'q edi. Shunda ham qilishmadi. Ulo kana hada khayran mahda aw rajihan lakana as-salaf radhiyallahu anhu haqqo bihi minna. Agar mana shu amal, mavlid o'qishlik bir yaxshilik bo'lganda edi yoki yomonligidan yaxshiligi ko'proq bo'lgan bir amal bo'lganda edi, salaf solihlar bizdan ko'ra haqliroq bo'lardi. Bizdan ko'ra shu amalga ular oshiqqan bo'lishardi. Fa innahum kanu ashadda muhabbatan li rasulillah sallallohu alayhi wasallam ta'diman lahu minna. Chunki ular bizdan ham ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'proq hurmat qilishgan, bizdan ham ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'proq yaxshi ko'rishgan, deyaptilar. Oxirgi naql Ibn Rajab rahimahullohdan keladi. Aytadilarki, fa amma mattafaqa as-salafu ala tarkihi fala yajuzu al-amalu bihi. Salaf solihlar tark qilishga ittifoq qilingan amalni qilmaydi, deyapti. Ya'ni bir amalni hammasi bir og'izdan tark qilishgan bo'lsa و عملنا كينجلر كيلب قلش جائز مس دمجة لأنه ما تركوه إلا على علم أنه لا يعمل. چونكي سلاب صالحلر شو عمل قلمس لكيري لجن بلبترب قلش مجانونه. شنو قلمس لكيري لجن بلبترب قلش مجان. دي أبتلر دمك من أبو عير مصالر. ترت على مصحبتان ديار لبز نقل كيل ترديك هم مصدان. رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه لر قمجان عملنا قلش هني مصحبنا هذا بداية خصبنا أركان. Shuning uchun har qanday amal izdi, mana shu tarozi bilan o'lchab ko'ring. Shu shomdan keyin, shomni sunnatdan keyin ba'zilar 2 rakat tuhfay rasul o'qiydi. Xo'p, shu amal izni Rasululloh qilganmi? Xo'p, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlariga o'zlari bag'ishlamaydi-ku, sahobalar qilishi mumkin edi-ku, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni haqlariga bag'ishlab shu 2 rakat tuhfay rasul o'qishi mumkin edi, lekin qilmadilar shu ishni, tobiinlar qilmadi. Demak, shular qilmagan ishni siz kelib qilishingiz bu endi nima bo'ladi? Bidat bo'ladi. Mana mavlid bo'lsin, yoki g'oyib namozi bo'lsin, Ayz ibn Abdussalom qisqa nima? Darsimiz cho'zilib ketmasin deb aytmadik. Ayz ibn Abdussalom g'oyib namozini bid'at ekanligiga salaf solihlar bu ishni qilmaganlar degan hujjatni keltirgan hokazo. Demak, shu tarozi bilan har bir amalimizni o'lchab ko'rishimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sahobalar qilmagan ibodatlarni qilayotgan bo'lsak, shu narsadan iloji boricha chetlanishimiz kerak, chunki bu amal bid'at bo'lib qoladi. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka wa atubu ilayk. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.